qanaqa bo'lar, nima deyapti? Shular jamiyatdan ochib tashlash kerak. Yashashingizga ta'sir qilayotgan barcha hodisa yoki voqealarni qog'ozga tushiring va uni yoqib yuboring dedi. Ayollar aksariyati mutaxassislarga boradi, kursdan kursga o'qiydi-yu, lekin kerakli joyda kerakli bilimni qo'lla olmaydi. Kattakon zarba bergan, qattiq dilingni yaralagan, seni qattiq qalqitgan insonlar bo'ladi. Bular haqiqiy ustoz, o'zingni zo'rligingni ko'rsatib qo'yish uchun bilim olayotgandirsan. Kelinlar turmush o'rtog'idan norozi yoki farzandidan, qaynonasidan norozi nega? Ichida o'zini ayblagani uchun. Bu hayotda musobaqaga keldik go'yoki va bu musobaqada o'yinchiyamsiz. Raqibizamsiz. Hakam ham o'zingiz. Assalomu alaykum, taraflar dasturi yana efirda. Bugun ham e'tiboringizga siz sevgan va siz ko'proq kommentariyalar yozgan mavzu psixologiya haqida gaplashamiz. Ammo psixologiyani qaysidir ko'rinishi yoki qanaqadir yo'nalishi emas, bugun aynan psixologiya yo'nalishiga kirib kelgan yangi mutaxassisni shaxsiyati bilan tanishtirmoqchiman va u ham bo'lsa o'zimga qiziq. Xush kelibsiz, Kumush. Rahmat. Bugun o'nlab balki undan ko'proq psixologlar bilan, soha mutaxassislar bilan suhbat qilyapmiz. Taraflar dasturida hammasi o'z yo'nalishi va o'zini qarashlari haqida gapiradi. Ammo shaxsiyat haqida gapiradigan mutaxassislarimiz kam yoki biz qiziqqanlarimiz kammi, uni bilmadim. Bugun sizni shaxsiyatingizga qiziqmoqchiman. Aynan nima uchun bu sohadasiz? Kimdan ilhomlandingiz? O'zi shu dastlab psixologlar eshitgan paytimda shu qanaqa bo'lar, nima deyapti? Shular jamiyatdan olib chiqib tashlash kerak. Odamlarga zarar beruvchi bular. Chunki men diniy tarbiya topgan, diniy qadriyatlari juda baland shakllangan oilaning farzandi bo'lganman. Ularning gaplari umuman meni yoqmasdi. Eng katta bolaligimdan xohlagan narsam aynan bu shu psixologiyaga bog'liq qidirganim, psixologiyaga bog'liqligini bilmaganman. Pedagog bo'lganman va bu sohada rahbarlikkacha borganman. Ma'lum darajada rahbar o'rinbosari sifatida hech qachon sohamni o'zgartiraman deb o'ylamaganman. Faqat shu pedagog sohasida rivojlanaman, shu sohada o'zim ustimda ishlayman, nimadirlar qilaman derdim. Lekin bolaligimdan qidirganim eng dastlab ko'rinishlarimda aytganman, shu bizda shunaqa muhit bo'lganki, Miron shoh aka, mana ochiq aytaman, bolaligimda uyg'onsak bugungi kunim yaxshi o'tsin, bugun tinch o'tsin degan xohishim bor edida. Xudoga aytardim, ey Xudo, qachon tugaydi? Chunki juda qattiq yaxshi ko'raman dadamni, juda ham qattiq mehrlari bor bizga, lekin dadamda o'y xayol ruhiyatini buzilishi natijasida o'zini joniga qasd qilishga harakat juda uzoq vaqt davom etgan. Biz buni, ayniqsa men, to'rtta farzand bo'lsak, bu narsa meni bezovta qilardi-da. Faqatgina ertalab uxlayapmiz. Vahli, bu yig'lab, chorvoq tomondan kelayotgan ovozi bilan uyg'onish juda qiynar. O'lmadimmi bugun? Tirik qoldimmi? Bugun tirikmi? Degan orqasidan chopib yurish meni nima uchun odam bunaqa qilib o'ziga o'zi zarar berishi mumkin? Nima sababdan bunchalik odam o'zini joniga qasd qilishi mumkin degan juda katta nidolarim bo'lgan va doimiy ravishda men bolaligim qo'y boqish bilan o'tgan. Va o'sha paytlarda xayollarimda ichimda o'zim bilan o'zim gaplashardim-da, qaysidir bir nima bo'lsa-yu, bir sehrli olamga kirib kelsam-u, mana shunaqa ruhiyatidagi buzilish bo'lgan insonlarga davo bera olsam, davo topa olish yo'li bormi Xudo, yo'l ko'rsatgin degan jarayonim bo'lgan. Buni qarangki, yaratgan nimani so'rasang, albatta javob topilar ekanda. Nimandir savol bilan qarasang, albatta javob topilar ekan. Va bu men hech qachon psixologiya sohasiga kiraman, psixolog bo'laman deb o'ylamaganman. Psixologlarni dastlabki eshitgan paytlarimda ular dinimizni buzuvchi insonlar, dinsiz degan atamalarim bo'lgan va o'zim ham hayotiy vaziyatlarimda majbur bo'lganman o'zimni dastlab ovutishga va psixologlardan qaysidir muddat o'zimni ovutdim.
Ko'plab kurslarga bordim, o'qib ko'rdim, izlandim. Oila qurganimdan keyin hayotiy jarayonlarim bo'ldi. Izlanib ko'rdim. Nimadir olganday bo'ldim, lekin bu haqiqatda men izlagan narsa emas edi-da. Vaqtlar o'tib, eng yaxshi ko'rgan ustozimni, eng buyuk seni zo'r prof shogirdligim bo'ladi degan kursiga kirdim. Dehanim ustozim bo'ladilar. Va ularni kursidan ham hech narsa tushunmadim. Hech narsa ola olmadim, hech narsa anglamadim va ana o'shanda men bo'ldi bu soha umuman meniki emas ekan, kerak emas, umuman kurslarda o'qish kerak emas ekan deb qo'ygandim, lekin ana u butun boshli savolimga javob oladigan haqiqiy dehanimni sistemasini olgandim o'zimdan. Savol beraveraman, javob topilmaydi, javoblarga tushunmayman, ilg'amayman, lekin ana o'sha javoblar orasida men faqatgina ruhiyatimni tozaladim. Faqatgina yozib chiqin deb yozganman degan narsasini olganmanda bo'ldi. O'shandan keyin kurslarga borishni to'xtatdim. Faqat 4 yil davomida o'zim bilan yozib kelib, keyin shunaqa ekanda o'zingiz dardlaringizga malhamni bir joydan qidirib topsangiz, qayerdadir qaysidir bir kemirib turgan kemtiklaringizga malham olsangiz, kimlargadir ilingiz kelar ekan. Yozuvchi asarini tugatmasdan, odamlarga tarqatmasdan o'tira olmaydi-ku. Keyin bu ichimdagi haqiqiy ilohiy xotirjamlikni his qildim. Va bundan keyin men buni odamlarga ulashishim kerak, odamlarga o'rgatishim kerak. Bo'larkan chiroyli yashasa ham bo'larkan, dardlarni eritsa ham degan xonish bilan kirib kelganman bu sohaga va o'zim umuman kutmagan paytda qanaqadir holat bo'ldi bu sohadan, maktab sohasidan, ta'lim sohasidan butunlay sohamni o'zgartirishga va balkim psixologdirman, bilmayman. Hali men o'zimni rasman psixologman deb atashishga ham bilmayman, chunki ba'zida psixologlarni aytayotgan fikrlariga ozgina e'tirozim, ozgina qarama-qarshi fikrlarim ham bor. Demak, hali to'laligicha soha mutaxassis emas, mana shu sohani yaxshiroq va chuqurroq o'rganib kelayotgan inson sifatida taniysiz o'zingizni, shunaqa? Unaqa deb ayta olmayman. Bu sohani, insonni ruhiyatini matematikada bir formulalar bo'lsa, uni qayerdan kelib chiqishini bilmasdan ham u formuladan foydalanish mumkin-ku, lekin uni tagi qaysi qaysi hodisa, qaysi tabiatni bir fizik qonunlaridan keltirib chiqarib shu formula yaratilganligini ichkari ildizini topsa bo'lar ekanda. Misol uchun psixologlarni aytayotgan ba'zi bir haqiqatlarni insonlar hali tushunib-tushunmasdan shu qoidalarni qo'llashadi. Ko'p eshitasiz, ota-onani qabul qilish misol uchun. Va nima uchun qabul qilish kerak va nima uchun ota-onani o'z holiga qo'yish kerak, ularni o'zgartirishga harakat qilmaslik kerak degan narsani chuqur tushunishmaydi-da. Men eshitganimda nimaga bu nima degani bu derdim. Va ildizing bo'lgan o'zingni haqiqiy urug'ing eng bir boshki asl o'zligingni qabul qila olmaslik nima degani derdim va hozirgi kunda ota-onangni o'z holiga qo'y, ulardan uzil, ularni darsga aralashmaslik kerak degan narsalarni tushuna olmayman va shu sohaga kirib kelib hali chuqur tushunmasdan turib ota-onasini o'z holiga qo'yish kerak, ularni darsga aralashmaslik kerak deb ularni qanaqadir ma'noda hayotidan uzoqlashtirib qo'yayotgan insonlar ham bor. Aslida mana shu narsaga men qat'iyan rad qilaman. Ya'ni ota-onangga bo'lgan e'tirozlaringni, ularni tashqarida, hayotida, hayotingda realizatsiya qilib yashab ko'rsatmas, qog'ozda yozib ularni e'tirozlarga chiqarib yuborsang bo'ladi. Shunchaki hammasini qog'ozga yozib. Odatda soha mutaxassislari barcha o'sha sizni qiynayotgan va sizni o'ylantirayotgan, sizni depressiyaga solayotgan yo bo'lmasam sizni qanaqadir o'sha kayfiyatingizga, yashashingizga ta'sir qilayotgan barcha hodisa yoki voqealarni qog'ozga tushiring va uni yoqib yuboring deydi, yoki qog'ozga tushiring, yirtib yuboring deydi. Bu qanaqadir o'sha qo'llanmalar beradi. Siz hozir aynan mana shu bilan yechim topganingiz haqida gapiryapsiz. Mana inson o'zini topish uchun juda bir ilmga beriladi. Inson o'zini topish uchun ustoziga shogird bo'l, inson o'zini topish uchun juda yillar davomida qattiq bir
mehnat qiladi, nimadir ustida bo'lsa ham, oxiri o'shani bir ustasi bo'lib yetishib chiqadi. Xo'p, o'zini topish bo'yicha gaplashaylik, mana shaxsiyat haqida gapirganimiz, o'zingizni topishingizda yozishingiz juda katta sizga, nima deydi, qo'l keldi, nimani yozdingiz, mana shu qiziq. Bu hammani o'zini ruhiy holatidan kelib chiqib bo'ladi-da. Hammada ham har xil ong darajasidagi keraksiz o'y-fikrlar shunchalar qalashib ketadiki va uni kimdadir qattiq o'zini ayblaydi. Kimdadir qattiq bir narsadan qattiq xavotirda, qo'rquvda yashaydi va uni suhbatda yoki bo'lmasam ichi men yozishga shaylanaman. Men o'zimni o'zim bilan ko'rishmoqchiman deb oq qog'oz olib yozishga tushganda ichi aytadi o'zi. Qayerdim? Bir keraksiz o'y-fikr ko'payib ketganini ichi aytadi. Va unga qarab to'xtamasdan, buni orqaga surmasdan kelgan fikrlarni to'laqonli yozib tushirishni o'zi kifoya qiladi. Keyin uni ong holatiga qarab namoyon qilsa bo'ladi. Hozir to'g'ri, mutaxassislar ko'paygan, o'sha psixologlar juda ham ko'paygan. Ayollar aksariyati mutaxassislarga boradi, kursdan-kursga o'qiydi-yu, lekin kerakli joyda kerakli bilimni qo'lla olmaydi. Ya'ni bilimlarni ko'pi ham aslida insonni yuklatiradi. Qo'lla olmagani hisobiga, uni ishlatmagani hisobiga, kerakli og'riqli vaziyati kelganda o'sha bilimni ishlatmagani hisobiga, bilganlarini ishlata olmagani hisobiga og'irlashib ketgan ayollar aslida. Deyarli bir 5-6 yildan beri psixologiyada borman, lekin hamma narsani angladim, oldingidan ko'ra hayotim qiyinlashib ketdi deydi. Chunki biladi-da baribir javobgarlik o'zida bo'ynida qolishini, hamma narsani baribir sababsiz o'zi ekanligini anglab qolgan u, lekin vaziyatni chiqa olmaydi. Uni oldingi holatim yaxshi edi. Kimdir ayiblab, yoqasidan tutib yurgan. Yengil bo'lardi. Yaxshi edi. Yengiladi deydi. Sifatlash o'rniga zararlashib ketdimi, demak sen yuklanding. Demak sen haddan ziyod bilimlar ko'p ovarding, ishlata olmayapsan. Kerak emas informatsiya ham bo'lishi mumkinmi? Ilmlar hozirgi kunda mutaxassislarni aytishicha turmushga chiqdingmi, onangga yordam berma deyishadi, yoki bo'lmasam u uyingdan uzil deyishadi. Lekin uni ichida, uni fitratida yo'li, uni talantini ochish uchun balkim ota-onasiga yordam berib keyin talantini ochirishi mumkin. Bilimlar o'zini missiyasidan chalg'itib yuboradi. O'zini asl vazifasidan chalg'itib yuboradi. Keling, hozir sizga aslida missiya nima? Nima uchun odamlar hozir hamma missiyam topishim kerak degan insonlar juda ham ko'p. Ya'ni vazifammi? O'zini vazifasini topishim kerak, qanday qilsam bo'ladi deydi. 10 yildan buyon psixologiyadaman, 8 yildan buyon o'rganaman, lekin aslida o'sha psixolog bo'lib turib ham aslida haqiqiy o'zini vazifasini bilmayotgan insonlar bor. Insonlarga dars berayotganlar ichida. Aslida ha deb bilim olaverishdan topilmaydi missiya. Ha deb izlanaverish kursdan kursga chopishdan topilmaydi missiya. Ya'ni har bitta insonga Allohning o'zi juda ham katta ustozni yuboradi-da. Har bitta insonda bor bu. Aytishadi-ku, ustoz otangdan ulug', senga ilm o'rgatdimi u, yozishni o'rgatdimi, tilni o'rgatdimi, hunar o'rgatdimi u ustoz otangdek ulug' yoki-da otangdan ulug' degan manbalar bor, men aniq bilmayman. Ya'ni aslida bu senga bir shaklan kasbni nimandir o'rgatgan ustoz emas, senga ruhingga o'zini darsini berib ketgan insonlar bor. Senga ya'ni kattakon zarba bergan, qattiq dilingni yaralagan, seni qattiq qalqitgan insonlar bo'ladi. Bular haqiqiy ustoz va minglab insonlarga ayta olaman, missiya ana o'sha seni qattiq ranjitgan insoningni unga bemalol haqiqatdan tan olib rahmat ayta oladigan darajaga kelganingda missiyang ochildi. Ochiladi. Bu yarani davoni bosib o'tganingda o'zing to'laqonli unga umuman e'tirozing qolmaganda, umuman e'tirozing qolmaganda sen bu hazm qilding. Ya'ni senga bir ustozlik qildi. Nimani o'rgatganini sen olding va hazm qilib, vitaminini olib o'zingga o'tkazib yuborganing uchun ham sen e'tirozing qolmaydi. Lekin aksariyat insonlar uni xafa qilgan insonni ko'rib qolsa juda ham qattiq zahrini sochishi yoki bo'lmasam umrini
butun boshli hayotini, butun boshli yashamini o'sha insonni oldida hech bo'lmaganda zo'r to'y qilib ko'rsatib qo'yish kerak yoki o'sha insonni oldida bolasini qaysidir baland o'rivinga olib chiqib qo'yish kerak. Bu yashama emasda, bu hayot emasda. Unda bu nima? Chalkashish, chalg'ish, asl missiyadan uzoqlashish. Seni vazifang adashishdir. Adashishdir. Nahotki mukammal zotning mukammal naqshi ijodi bo'lgan insonlar bitta insondan qattiq xafa bo'ladi, qattiq zarba oladi-yu, nahotki o'shanga ko'rsatib qo'yish uchun umrini o'tkazish kerak. Bu joyda uzib ketish, undan zo'r bo'lish, undan unga isbotlab qo'yish uchun yashayotganingda, balkim psixologiyani ichida shuni uchun yurayotgandirsan. Balkim kimnidir oldida yaxshi bo'lib ketish, kimnidir oldida yaxshi o'zingni zo'rligini ko'rsatib qo'yish uchun bilim olayotgandirsan. Aslida bu joyda adashish bor. Va sen qancha olasan, shu joyda anglamasang, haqiqat seni qattiq xafa qilgan insonga ham yaxshilik qila olish, seni yomonlik qilgan insonga ham yaxshilik qila olish deyilgani, seni qattiq ranjitgan insonga ruhiga hurmatda turish. Shunchaki tavozi yoki balandparvoz so'zlar bilan emas, uni ruhiga ham hurmatda bo'la olish bilan seni o'zingni ichinga yaratgan yo'lingni ochib qo'yar ekan. Unaqangi hayotiy muammolardan balandlashib, hayotiy muammolar sen uyg'onganingda o'zingni missiyang ochilib, o'sha ruhingni vazifangni anglaganingda hayotiy muammolar, turmush o'rtoq bilan janjallashish yoki bo'lmasam qaynona qaynotang bilan xafagarchiliklar, mana shunaqangi muammolar tushib qolar ekan va yo'l ochiladi. Sen bor endi o'z vazifangni bajar. Balkim o'z-o'zidan o'sha aytayotgan boshida bergan savolingiz bu yoqqa kelib qolishni, o'sha noldan turib xayollarimda qo'y boqib, qo'ylarimga gapirib ular eshitardi xayollarimda ko'plab odamlar misolida nima menga yordam berdi? Judayam qattiq ranjitgan insonlarga nisbatan xafagarchiliklarimni qog'ozda yashab o'tdim. O'zim bilan yaratgan bilan. Undan keyin qalbim singan joylari ko'p bo'lgan. Meni fitratimni ustidan ezib, yanchib o'tgan joylar ko'p bo'lgan va ularga ham hozir haqiqatdan ham umuman ro'y-ros ichimda sevgi bilan, mehr bilan, haqiqatdan ham insoniylik jihatidan ularga ham yaxshilik ilina olish hissidaligimdan bu yoqqa keldim. Men bu darajada misol uchun bu sohani kengaytiraman, siz oldingizga kelib shunaqa intervyular beraman degan narsa bo'lmagan men. Qaysi shaklda yozish mumkin? Masalan, yozish bor, uni qanday yozish bor, boshqa uni qonun qoidalari bor, masalan, o'sha ichidagi o'sha xafagarchilikni yozishda. Misol uchun, kecha qayerdadir kimnidir kim xafa qildi. Ya'niki yoki masalan meni. Men aynan mana shu voqeani birin ketdim, men shunaqa joyda shunaqa bo'ldi. Ha, mana shu qiziq. Psixologiya degan narsani olib kirgan olim insonlar ham yozish haqida aytishadi-yu, lekin shaklini aytishmaydi nimaligini. Ya'ni bu eng buyuk haqiqatga yetgan insonlardan qolgan fikr. Jaloliddin Rumiylar, meni do'stim faqatgina qog'oz qalam deganlar va yozib haqiqatni insonning ruhi uchun haqiqiy ilmlarni qoldirib ketgan. Yozishda ana o'sha siz aytayotgan har bitta detalni yozib, har bitta voqeani yozib chiqish insonlarga juda ham zerikarli aslida. U qarasin, o'ziga savol bersin. Aynan qo'rquv ko'pmi? Men nimadan qo'rqaman degan savolni ro'y-rost yozsin, qotsin. Nimalardan qo'rqadi? Ya'ni yozganda xuddiki manbadan tok uzilgandek, uni chastotasi yo'qolib qoladi. Gapirganda mana misol uchun men to'plab keldim, odamlarga nimandir aytgim keldi. Hozir sizga aytayotgan fikrlarimni aytib olganimdan keyin menga yangi fikrlar kelishni boshlaydi. Yangi g'oyalar kelishni boshladi. Aytdim-ku, to'kildim-ku. Ya'ni siz kim bilandir qattiq xafalashganingizda ham uni yuziga bir kun imkoniyat bo'lsa, haqiqatni hamma ichingizdagi nafratlaringizni aytib to'kib solganingizda keyin jinday o'tib, vaqt o'tib, nima ya xafa bo'luvdim o'zi bundan deb qolishingiz mumkin. Bu xafagarchilik to'kiladi, ya'ni ongda turgan har bitta narsani kuchi bor, vibratsiyasi bor. U nimadir qilish kuchiga egada, lekin tashqariga chiqqan narsa doimo uni vibratsiyasi o'ladi. Afsuski, ko'p holatlarda biz
ichimizdan ko'proq shuvab, o'zimizni maskalarga kirib, chiroyli shaklimizni chiqarib, ichimizda bosib, yanchib, qo'pol shakllarimizni niqobga yashirib yashaymiz. Va bu insonni juda ham katta yiqitib qo'yadi. Va buni qog'ozda tushirish, boya aytganda yana savoldan chalg'idim, ya'ni haqiqatan nima bezovta qilayotgan bo'lsa, misol uchun aybdor insonlar, o'zini ayblayotgan insonlar, men nimada o'zimni ayblayman degan savolni qo'ysin va o'zini aybdor sanamaydigan holatga kelguncha yozsin. Bunda o'z-o'zidan to'kiladi. Xo'p, mana chiroyli savollar bor ekan, mana yozib qo'ymasam, nimadan ayblayman, nimadan qo'rqaman, yana mana shunaqa savollarni yozish kerak va ularga javob yozish kerak. Xo'p, yozish davomida natijasi ko'proq beriladigan qaysi savolga masalan yozgansiz? Masalan, eng ko'p natija beradigan hozir aytaman, aslida insonlar o'zini o'zi ayblagani uchun qiynaladi. O'zini o'zi qaysidir qismlarda aybdor sanagani uchun ham hayotni chiroyli jabhalarida nomunosib ko'radi. Hayotni chiroyli lahzalarga, yaxshi intilishga o'zini nomunosib sanaydi. Ya'ni aybdor-ku, aybdor inson har doim unga teng jazolarni olish kerak. Aslida kimdir kichkina bir vaziyatdan ham aybdorlik tushsa, bu urug' ekilida ildiz otishni boshlaydi, kengayadi. Eng aksariyat juda ham ko'pchilikni hayotini tubdan o'zgartirish mumkin bo'lgan haqiqat, men nima ayblayman degan savol yozib chiqish o'zi kifoya. U har kuni yozsin, aybi o'zini aybdor sanamay qolguncha yozsin, o'zini umuman hech narsaga aybdor sanamaydigan odamni hayotda juda ham tez o'zgarish sodir bo'lishi boshlaydi. Aslida odamlar norozi, kelinlar turmush o'rtog'idan norozi yoki farzandidan, qaynonasidan norozi. Nega? Ichida o'zini ayblagani uchun. O'zini aybdor sanagani uchun, o'zidagi hisni yengillatish uchun bu ham aybdor demoqchi bo'ladi. U kimdir o'zini aybini kimnidir yopish uchun, o'zini aybdorligini berkitish uchun kimnidir soyasiga kiradi va u albatta bunga jazo berish kerak. U albatta uni jarohatlash kerak. U albatta uni yoki turmush o'rtog'i misolda yoki boshqa shaklda uni azoblash kerak. Aybdor odam boshqachasiga yasha olmaydi. Men yordam berishga kirishganmanda, misol uchun eng birinchi o'zimni jigarlarimdan va qancha qo'lidan ushlab yaxshi hayotni taklif qilsang, noqulay his qiladi, u yoqmaydi. Ya'ni aybdor odam jazolar bilan yashash qulay unga. Va qancha aybdorligini yozganda chiqib ketgan sari u shunchalar yengil yashash boshlaydi. Shunda o'ziga bugun tashqaridagi munosabat yoki jamiyatdagi munosabat juda ham yomon bo'layotgan yoki atrofidagilar yomon munosabat ko'rsatayotgan insonlar hammasi aslida o'zini aybdor his qilganlarmi? Yo'q. Hammada ham unaqa emas. Aksariyat insonlarda shunaqa. Qaysidir qismlarda ayblaydi. Uddalay olmagani uchun ham, nimanidir eplay olmagani uchun ham. Aybdor insonlarda kuch ko'p bo'ladi. Yaratgan bergan kuch ko'p bo'ladi. Va yaratgan bergan kuchni to'g'ri sarflolmagani uchun u ruhi biladi borar manzilini. Va u qimirlamay joyida turibdi, nimadirlar yopib turgani uchun ham undan oldinga kimdir o'tib ketsa, jahli chiqishni boshlaydi. Bir o'zini noqulay his qiladi-da. Ortda qolib ketgandek. Ortda qolgandek. Har bitta narsadan keyin ayblashni boshlaydi. Shundagina u balanslashadi. O'zini o'zi balansga keltirish uchun bo'lmasam, umuman o'zini aybdor sanamasa, u juda ham katta narsalarni hayotiga olib kirib qo'yadi-da. Ruhini kuch ko'p, Alloh bergan quvvat bor unda, talant bor, ijod bor, qanaqadir boshqalarga o'xshamagan o'zini chiroyli missiyasi bor, lekin buni bajarmayapti. Uni bajarish yo'li uchun ongida keraksiz o'y fikr ko'p, juda ham keraksiz o'y fikrlar bosib qo'ydi uni. Musurlar bosib qo'ydi. Buni bajara olmagani uchun sekin-sekin bu kuch, bu energiya aynishni boshlaydi. O'zini o'zi ayblab kuchini shunga ketkazadi va shunda balanslashadi. Masalan, jigarlarim, yaqinlarim yordam berganman, to'g'ri yo'l yoki osonroq yo'l ko'rsatish harakat qilganman, hayotini sifatini yaxshilash uchun masalan. Yordam berish nimadan boshlaysiz? Xo'p, ular murojaat qilishi uchun sizga yoki qaysi yo'lda sizni o'sha yo'nalishingizda yoki ularga yordamni mana shu yozishdan berasizmi? Dastlab nimadan boshlaysiz?
ruhini holati bilan boshlayman. Suhbatda ochiladi-da, ruhini holatida qaysi qismda ko'p informatsiya yig'ilgan, qaysi qismda ko'p keraksiz o'y fikrlar to'planib ketgan, shu qism bilan boshlayman. Bitta oltin haqiqatimni aytaman. Bu hayotimda ana o'sha men bong urib aytayotgan ruhim tozaladim, men yengil hayotga o'ta oldim, men hayotim sifatini orttira oldim, sizlarga ham shuni ulashaman deyotganimda yaratgan menga bir ilmni yuqtirdiki, bir haqiqatni anglatdiki, hayot bir shunchaki o'yin maydoni, go'yoki musobaqa. Tasavvur qilinglarki, musobaqalarda hakamlar o'tiradi, raqamlab baholar qo'yib olishadi, 5, 4, 3 yoki uni ishtirokiga qarab 3, 4, 5 ko'taradi-ku. Hamma muammolarimdan olib chiqib ketgan asl haqiqatim mana shu. Angladim, mana shu narsani. Bu hayotda biz o'yinchimiz, o'ynaymiz, nimandir musobaqaga keldik go'yoki va bu musobaqada o'yinchiyamsiz. Raqibizamsiz. Hakam ham o'zingiz aslida. Shu narsani tushundim. Va sen qancha o'ynayapsan, o'yinda zo'r ishtirok etyapsanmi yoki o'rtamiyona ishtirok etyapsanmi, nima bo'lishdan qat'iy nazar hakam o'zingsan. Baraka topkur, yaratgan bergan inomdan foydalan, o'zingga o'zing zulm qiluvchilardan bo'lmagin deyilgan. Ya'ni u qanaqa ishtirok etishini farqi yo'q. Hakam o'zi o'ziga bahoni o'zi ko'taradi. 5mi? 5. Bo'ldi. Olam unga bahosini shunday shu tarzda qo'yadi. Bahosini hakam o'zing bo'lganingdan keyin nega o'zingni o'zing jabrlashing kerak? Nega o'zingga o'zing zarar berishing kerak? Va aksariyat insonlar har doim o'zidan ko'ngli to'lmaydi va nima bo'lishdan qat'iy nazar har qanday jarayonda yo'q, sen bahoing ikki degan narsada turadi. O'zini samatsinka deb qo'yadi, ya'ni o'ziga o'zi baho berish. Mana shuni o'zi tushiradi, o'zi ko'taradi demoqchisiz. Hamma insonda shuni. Xo'p. Balkim bu samatsinka degan tushunchadan balandroqdir. Samatsinka degan narsani ishlatishdi ko'p paytlar bu so'z o'tchidi. Yuzasini olishdi. Samatsinka deganda o'zimni yaxshi ko'rishim kerak ekan, o'zimni hurmat qilishim kerak ekan, o'zimni birinchi o'ringa qo'yishim kerak ekan degan bir qo'shtirnoq sayozroq tushunchalarda u faqatgina o'ziga qaratdi va atrofidagi hamma insonni pastga qo'ydi. U xoh yaqinlari bo'lsin, atrofidagi inson bo'lsin, boshqa hamma-hammani go'yoki o'zini faqat yuqorilab boshqalarni pastga qo'yish evaziga. Lekin haqiqiy ilmda u hech bir narsaga, hech bir zotga zarar bermaslik kerak. O'zingni ham boshqalarni ham ulug'la oladigan holatda, degani bu o'zingga bo'lgan hakamliging bor. O'zingga bo'lgan bahoni yaratgan bilan birgalikda birlashib qo'yishing mumkin degani. Samastinka degan tushunchada tor variantda faqatgina o'zib chiqish, boshqalarga qo'l siltab qo'yish, faqatgina o'zingagina qaratish degan tushunchalar bizni milliy tushunchalarimizga ham, mentalitetimizga ham yoki bo'lmasa bu butunlay umumjahon jamiyat ham katta vazifalarni bajarishga yo'l qo'ymaydi. Aslida faqatgina samasenka degan narsani qilsang, sen haqiqiy vazifalar umumbashariy insonlarni manfaati uchun xizmat qilishda ochiladi. Umumiy insonlarga yordam berish bo'ladi yoki bo'lmasam faqatgina o'zim degan tushuncha bilan bu insonni katta-katta vazifalarni cheklaydi. Aksariyat insonlarning qaysi qismida ko'p informatsiya yoki qaysi qismida ko'p yuk to'planib ketgan bugungi kunda, masalan, o'zingizning fikringiz, qarashlaringiz natijasi? Qo'rquvlarda ko'p informatsiya yig'ilgan va bolalikdan qolib ketgan voqealar yashalmagan, hazm qilinmagan voqealar bor. O'sha voqealarni eslashga ham inson dosh bermaydi. O'sha voqealar hali hanuz u bilan yashayapti, hazm bo'lmadi. Go'yoki bir ovqatlandigi u hazm bo'lmasa, oshqozonimiz turib qolsa, bizni tanamizni butunlay yotqizib qo'yishi mumkin va uni ruhini yotqizib kelyapti. Ruhini mayib qilib kelyapti. O'sha voqealar qachonlardir yashalganu his qilingan, lekin hazm qilinmagan. Buni o'zidan o'tkazilib yormagan. Ya'ni
ma'lum muddatgacha xuddi shunday edim. Aynan dadam bilan bo'lgan jarayonni eslashni ham, o'sha narsani yodga olishni ham xohlamasdim. Va bu butunlay meni ezganligini bilaman. Hozir ham bir joyda bu shunaqa holat bo'lgan deganim sar butunlay meni reaksiya bermaydi va insonlarda aytardim, qaysi voqea unuta olmayman degan savolga javob yozishim. Unuta olmaydigan voqealarni ro'y-ros eslab, yuzaga chiqarib yozganda, u juda ham ko'p yashalmagan hislarini kuchidan, og'rig'idan xalos bo'lishi mumkin. Hozir bilib qoldimda bir narsani, masalan, ko'pchilik shu suhbat qilib, u haqida ishlab boshqa qiladi. Aynan bugun siz taqdim etayotgan yoki bugun siz insonlarga yordam qo'lingizni ulashmoqchi bo'lgan yo'nalishingiz, ularga suhbat qilib, qaysi joyda o'qsayotgani va nimalar evaziga u bugun tushgan ahvoldaligini bilib olinadi va unga savol qo'yiladi va unga to javob tugagunga qadar yoziladi. Aksariyat shunday. Aha. Ilm kerakmas. Aha. Ilmni shaxsni o'ziga o'zi bergan ilmi o'ziga o'zi toza pok holatida o'zini hayoti uchun, o'zini ruhi uchun 100% ilmni o'ziga o'zi beradi. Ya'ni barmoq izlarimiz million xil insonlarda milliard xil. Kaf chiziqlarimiz hamma inson fitrati har xil. Hozirgi kunda shu qadar haqiqatlar ko'payib ketdiki, u aytayotgan haqiqat seni haqiqatingga to'g'ri tushmaydi va senga ishlamaydi balki. Seni uchun 100%lik natija beradigan ilm o'zingni pok holatingda faqatgina o'zingga o'zing yaratasan, o'zingga o'zing tug'atasan. Ha, meni fitratimga mana shu narsa to'g'ri emas ekan, bu to'g'ri ekan. O'zi anglashi eng muhimi. Va hozirgi kundagi meni tezroq ulg'ayishim kerak, tezroq degan juda ham katta narsa yondi, ya'ni u o'zingga ustozlik qila olish kuchini olsin va kursma-kurs yurish shart emas. Bilim olib ko'paytirib o'zini yuklanish shart emas. Shunchaki ruhiyatini tozalab, agar sen psixolog bo'lmoqchi bo'lmasang, haddan ziyod kurslarga borishni bas qil, kurslarga borishni to'xtat. Bu qaysir jabhada insonlarni qalbi og'rib turgan joyda sen biznes bo'lish kerak emas bu kasb. Ularga malham bo'la olish kerakda. Senga keldimmi, qaytib psixologga borishga ehtiyoji qolmasin. Boshqa qaytib psixologlarga bormasin va o'zini dunyosini, o'zini yo'lini yaratib olishi mumkin. Pok holatida, ruhiyatini poklagan holatida o'zini ilmini, o'zigagina tegishli ilmni o'ziga o'zi o'sha momentda og'riqli nuqtasiga kelganda o'zi tug'ib olishi mumkin. Unga bergan o'ziga kelgan javobni oho, chet ellikmi, Mahatma Gandhi tirilib kelmam u javobni bera olmaydi baribir. 100%lik javobni o'ziga o'zi beradi. O'ziga o'zi pok holatda tug'ilishi mumkin, tug'ishi mumkin shu ilmni. O'zigagina kerakmi? Kerakmi? Xo'p, mana hammaning har xil barmoq izlari million xil inson, masalan, qorachiqlari, hamma narsasi deyarli million xil. Va ularning o'ziga yarasha ilmi bor. Siz bugun o'sha yengillagan, siz topgan, o'zingizni topgan, mana o'zingiz bilan suhbatlashgan, boshqa qilingan taraflar, siz topgan ilm ham birovlarga ta'sir qilmasa, faqatgina sizga natija berayotgan bo'lishi mumkin. Bu haqida o'ylab ko'rganmisiz? Ularga emas. Unday emas. Chunki nimaga boshqalarni ilmi har xil bo'lar ekan, hammaga ta'sir qilmas ekan, sizning ilmingiz universal tarzda butun hamma ruhiy chukunga tushganga ta'sir qilar ekan. Boshqalarni ilmi ta'sir qilmaydi demadim. 100%lik emas. Sizniki nech foizlik? Agar u o'zi men ilm bermayman. Ilmni o'ziga o'zi berishi mumkin. Siz ilmni o'zidan o'zi topishiga qanaqadir yo'l ko'rsatasiz, shunaqami? Haqiqatni o'zidan o'zi topishiga yo'l ko'rsatasiz, shunaqami? Inson o'zini o'zi ruhiy holatini pok qilib, tiniq fikrlaydigan holatga kelganda, men nimani xohlayapman, nimani xohlamayapman degan tiniq javoblarni o'ziga o'zi berishni boshlaganda hech qanday mutaxassis kerak bo'lmaydi unga. Hech qanday. Lekin men butunlay boshqa hozirgi kundagi mutaxassislarni ilmi ularga mutlaqo ta'sir qilmaydi demadim. Ularni uyg'otish uchun, ularni qaysidir jabhada haqiqatdan ham tiriltirish uchun albatta xizmat qiladi. 100%lik emas, lekin 100%lik haqiqatdan unga birga bir ishlaydigan ilmni o'ziga o'zi berganchalik bo'lmaydi. Siz dastlab qanday psixologlarga tushunmagan bo'lsangiz, nima deb valdirayapti bu degan bo'lsangiz, bugun sizni ham xuddi shunday eshitayotganlar bor.
Bugun xuddi sizga ham shu ilmingiz va topgan yo'lingizning ustidan kulayotganlar bor. Nafaqat sizni, nima uchun chaqirdingiz bu insonni deb meni o'zimga yuzlab yozayotganlar bor. Va hammasi bu qadar insonlarga hammasi yoqish qiyinligi va ularga yaxshilik ilinayotganingizni ko'rsatishingiz va ularga ro'y-ros gapirayotganingiz ularga ham tezroq o'sha mana shunaqa siqilishlardan, mana shunaqa tushkun vaziyatlardan chiqib ketishingizga yo'l ko'rsatib, istiqdildan xizmat qilayotganingizni ko'rsatishingiz va isbotlashingiz hech kimga shart emasligini siz ko'proq bilsangiz kerak. Sizni yo'nalishingiz va siz taqdim qilayotgan yo'l, masalan, o'sha hamma ichidagi bor haqiqatlarini ro'y-ros uyalmasdan qog'ozga yozish, buni tashqariga chiqarib yuborish va inson ruhiyati tozalanish haqida gapirdingiz. Bu fikrlarning hammasi aynan mana shu. Qisqa qilib aytganda, tozalandi ham deylik. Insonlar mana siz aytgan maslahatga kirib, psixolog yugurib, qanaqadir kuvchilarda, qanaqadir joylarda chalg'ib, adashib yurganlar, umrini, vaqtini, pulini kerak bo'lsa, masalan, ketkazayotganlar bor. Ularga shu qadar 3-ta maslahat beringki, ular sizni va meni hozirgi suhbatimdan keyin na sizni, na boshqasini qidirmasin, o'zi bilan o'zi yuzlashsin. Shunaqa bir metodikangiz bormi? Eng birinchi ilohiy bilimlar davrlarida bir olim inson o'sha olamni ilmlarini, koinot ilmlarini, haqiqiy falsafani yaratgan, falsafani dunyoga olib kirgan olim ilmlar yozib o'tirsa, sen nimaga bu bunaqa ilmlar yozyapsan? Buni insonlarga aytishga bular berkitilgan, ya'ni sirli narsalarni ochishga haqqing yo'q bu narsalarni. Yashirin narsalarni insonlar ongi ko'tara olmaydi. Buni berishing kerak emas deilganda, o'sha haqiqiy falsafani, fanlarni otasini yaratgan zot aytadiki, men hammasini ochib ketsam ham ongi tayyorlar oladi dedi. Ya'ni kerakli insonlar, haqiqatdan ham ruhi mushtoq, umuman ancha oldin yaratganga aytib qo'ygan butunlay tayyor insonlar oladi-da hamma. Bu aytilgani bilan ming ochilganidan baribir qarshilik ko'rsatadi va yana keyingi aytgan gapingizga, agar inson toza holatida bo'lsa, ongini o'sha mutaxassislardan emas, faqatgina ruhiyatini tozalash bilan, ongini haqiqiy ruhiy ilmi, ruhiyat sistemasigacha bora olsa, o'zini o'zi shu qadar yaxshi tanisa, u endi bu degan bu to'xtab qoldi, butunlay ilm olish kerak emas, umuman kursma-kurs yurmaydi degan emas, chalg'imasdan o'zigagina kerakli ilmlarni ajratib ola oladi degan. U endi saralashni biladi. Bu uni gapirayotgan gaplarida farqlashni biladi. Buni o'zi unga juda ham katta narsa beradi. Agar olayotgan ilmingizda, izlanayotganingda, rivojlanayotganingda, oilang sifatlash o'rniga, oilangda agarki parokandalik yuz berib, parokandalik, ajrimga o'xshagan vaziyat yoki shunga o'xshagan vaziyatlar ketayotgan bo'lsa, demak sen chalg'ayapsan. Chigallashyapsan. Demak, bu sengagina senga tegishli ilm emas. Sen ruhiyatingni tozalab ko'r. Sen o'zingni poklab ko'r va o'zingga kerakli bilim o'zingga kelsin va hech bir atrofingdagi insonlarga zarar bermaydigan ilm haqiqiy ilm bo'ladi. Sen faqat va faqat Allohga yaqinlashtiruvchi bo'lish kerak va faqat va faqat hayotini sifatlashishiga, atrofdagi insonlar bilan birgalikda unga oldinga olib keta olish kerak. Uni sezmasa, u og'irlashayotgan bo'lsa, u yuklanayotgan bo'lsa, demak u saralay olmayapti bilimni. U hammasini yig'ib olib qo'yapti, cho'ntakka solib qo'yapti, lekin birortasidan foydalana olmayapti degan. Va ularning zararini ko'rmoqda. O'ziga qarshi qutasiz aytganda yuqorida tirnoq'iz ichki o'sgan singari kimga zarar o'sgan singari zarar berishni boshlaydi. Taraflar dastur ajoyib suhbatingiz uchun va inson ruhiyatini tozalashi va jamiyatga, yurtga va insonlarni sifatli yashashga qo'shayotgan hissangiz uchun o'z minnatdorchilik bildiraman. Taraflar dasturi siz kabi o'zini izlab topgan va boshqalarga aynan mana shuni nima deydi? Ko'rsatayotgan, mana shuni ilinayotgan insonlar ko'p bo'lsin. Faqatgina o'zini emas, o'zini vazifasini. Balki mana yuqoridagidek o'zini vazifasini topgan insonlarga ko'rsatayotgan yordamingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Xush kelibsiz. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling.